Ana endi siz bilan soliqlar bo'limini o'tamiz. Bu yerda bizda ma'lumotnomalar, soliq va ushlanmalar bor, hujjatlar bor. Yagona ijtimoiy to'lov va pensiya jamg'armasini hisoblash, bazaviy va eng kam yagona soliq to'lovi bor va yagona soliq to'lovini hisoblash bor. Undan so'ng jismoniy shaxslardagi daromad solig'i hujjati va hisobotlar. Ya'ni bu yerda jamg'arib boriladigan pensiya ta'minotini reyestri, yagona ijtimoiy to'lov va pensiya jamg'armasini hisoblash hisobotlari, yagona soliq hisobotlari va jismoniy shaxslarni daromad soliq hisobotlari bu yerda joylashgan. Soliqlar va ma'lumotnomalar va soliqlar va ushlanmalar ma'lumotnomalariga kiramiz. Bu yerda mana ko'rib turibsiz, hamma soliqlar kiritib qo'yilgan. Agar sizga yana qaysidir soliq kerak bo'lsa, bu yerda yangi element qo'shishingiz mumkin yoki nimanidir o'zgartirishingiz mumkin. Mana birinchi stolbikda bizda nomlanishi, ikkinchisida hisob varaqlari joylashgan. Hisob varaqi buxgalteriya bo'yicha. Ana endi keling hamma hisobotlarni, hamma hujjatlarni qanaqa hisoblashni alohida-alohida o'tamiz. Bugun hozir birinchi bo'lib siz bilan yagona ijtimoiy to'lov va pensiya jamg'armasini hisoblashni o'tamiz. Mana bu yerda bilasiz, birinchi kvartal holatiga hisoblanadi. Hamma hisobotlarimizni yangi element qo'shamiz. Yangi element qo'shganingizdan so'ng sizda tartib raqami va sana chiqadi. Biz 31 mart qilib qo'ydik, ya'ni birinchi kvartal holatiga bu sanani qo'ydik. Undan so'ng siz ko'rsatkichlarni to'ldirish bor va hisoblash bor. Birinchi bo'lib siz ko'rsatkichlarni to'ldirishni bosasiz. Undan so'ng hisoblashni bosasiz. Mana sizga hisoblab berdim. Keling, mana shu yagona ijtimoiy to'lov va pensiya jamg'armasining vkladkalaridan bittalab kirib chiqamiz. Birinchi bo'lib yagona ijtimoiy to'lovning eng kam miqdorini hisoblash. Mana avtomatik tarzda dastur hisoblab berdi. Yagona ijtimoiy to'lov hisoblashi. Rahmat. Ilova 1A bor, ilova 1B bor, pensiya jamg'armasini hisoblash bor. Ilova 2A, 2B va ma'lumotnoma umumiy ovqatlanish uchun ma'lumotnoma bor. Shu yerda biroz to'xtab o'tmoqchiman. Ma'lumotnoma umumiy ovqatlanish yagona ijtimoiy to'lov bo'yicha mana bu yerdagi sonlarga sizlar o'zingiz qo'lingizda ko'rsatib yozib chiqasiz. Qo'lingizda hammasini yozib chiqqaningizdan so'ng fond oplata trudasi sizda avtomatik tarzda chiqdi. Hamma protsentlarni, ya'ni совокупная ставка, protsent normativlarini hammasini kiritib chiqqaningizdan so'ng sizga summasini, nech bir summasini to'lashingizni kerakligi ko'rsatib chiqiladi. Undan so'ng okey tugmachasini bosamiz va o'tkazamiz. So'ng printer strelkasida yagona ijtimoiy to'lov va pensiya jamg'armasini hisoblashi bor. Mana bu yerda sizda rasyotlari bor, mana ko'rib chiqishingiz mumkin. Lgota, informatsiya PF, rasyot minimalnego ESPL va spravka rasyot obshepit bor. Spravka rasyot obshepit eslatib o'tdim, agar siz to'ldirsangiz, mana bu yerda hujjatni bevosita hujjatda shularni to'ldirsangiz, sizda hisobotda avtomatik tarzda chiqib keladi bu sonlar. Yana bitta narsani aytmoqchiman. Mana bizda yana pensiya yagona ijtimoiy va pensiya jamg'armasini hisoblashimizni mana bu yerda sizda sozlash bor. Sozlashga kirganingizdan so'ng sizda bu yerda sizda выгрузка электронного файла с информацией о пенсионном фонде chiqadi. Bu yerda siz sanani ko'rsatasiz, qaysi sanaligini. So'ng mana bu yerda putni ko'rsatasiz. To'rburchi 3 nuqtaligiga kirib, ya'ni tanlov tugmachasiga kirib topamiz. Mana misol uchun biz rabochiy stolga qilamiz, OK'ni bosamiz. Mana bizda chiqdi va сохранить tugmachasini bosamiz. Sizga bunday xabar chiqadi, fayl uspeshno сохранён degan. OK'ni bosamiz. Mana hozir svernuts qilsak, mana informatsiya PF chiqdi, ko'rdingizmi? Mana bunday sizda Excelovskiy fayllik hujjat chiqadi. Uni ichiga kirsak, mana sizga tayyor hamma o'zingizning ma'lumotnomalaringiz
ko'ryapsiz. Odam soni, INNS-i, summalari ko'rsatib chiqyapti. Siz buni hisobot uz saytida, yagona ijtimoiy to'lov va pensiya jamg'armasida elektronniy fayl bor. Ana o'sha elektronniy fayl, ya'ni Excel faylini u hisobot uzga zagruzka qilishingiz mumkin avtomat tarzda. Mana shunda imkoniyatlari bor. Undan so'ng hisobotni jo'natishingiz mumkin.